Dilorav, ayolim homilador, dangasa bo'lib qolgan, ishlarini qilmaydi, gapirishlarida, tonlarida o'zgarishlar borda. O'shanga bitta chiroyli video qilib bering, sizni ko'radi. Bo'ldi, to'ppa to'g'ri. Dangasa ekan, hech qanaqa ish qilmas ekan, yalqov ekan, homilador ekan. Nimaga indamay o'tirib? Uring, turg'izing, teping, qildirtiring. Nega qilmaysiz shu ishlarni? Nimaga qilmaysiz? Qiling. Hamma narsani qilish kerak-ku ayollar. Ayollarning qirqta joni bor-ku. Hurmatli erkaklar, sizlarga murojaatim. Bu ayollarda, homilador ayollarda bo'layotgan o'zgarishlar o'ziga bog'liq emas. Sizlardan iltimos, unaqa bosim o'tkazmanglar. Homilador ayollarni ichidagi homilasi organizmiga yot narsa hisoblanadi. Organizmga tushgan yot narsa ayolni organizmi homilani organizmi bilan kurashadi. Ayol organizmida gormonal o'zgarishlar ketadi. O'shaning uchun iltimos sizlardan, unaqa katta bosim o'tkazmanglar. Chunki siz bosim qilganingizda ayol organizmida kortizol gormoni oshadi. Bu gormon oshishi hisobiga vositachi platsenta hisoblanadi. Yo'ldoshda har xil o'zgarishlar ketadi, bolaga kerakli kislorod, vitamin, minerallar yaxshi bormaydi hamda sizni zurriyotingiz nosog'lom yoki qanaqadir yetishmovchiliklar bilan tug'ilishi mumkin. O'shaning uchun sizlardan iltimos, bu ayol kishiga bog'liq holat emas. Bu gormonal o'zgarishlarni hisobiga bo'layotgan o'zgarishlar, iltimos, bunaqa bosimlar o'tkazmanglar. Yaxshi gapiringlar, shu ayolni o'zi ham hamma aytganlaringlarni qiladi.